Assalomu alaykum. Eng zamonaviy signalizatsiyalardan bo'lmuş Pandora brendiga mansub bo'lgan signalizatsiyani 4G, Pandora 4G modelini bu mashinaga ustunovka qilganmiz. Hozirgi internetlarda beskluchoy dostuplarni reklama qilinayotgan hamma ishlarni bu mashinaga qilganmiz. Faqatgina mana bunaqa tekis holatda bo'lgan holatdagi knopkasini narxini qiziqdi, $100 ekan. Bu mashinaning egasiga bizni shunday qilib berishimiz kerak edi. $100 bizga og'irlik qilardi. Shuning uchun arzonroq yo'lni qildik. Mana bu knopka Pandora'ni o'zini valet knopkasi bo'ladi. Ustalar biladi. Funksiyaga kirishlik uchun otbotga chiqarib qo'yiladigan yoki ko'rinadigan yoki dostupniroq imkon bo'lgan joyga qo'yiladigan knopkani biz undan oldik. Undan olib bu yoqqa ustunovka qildik. Lekin Pandora'ni blokini o'zida valet knopkasi bo'ladi. Alohida blokda bo'ladi, alohida mana bunaqa chiqazib qo'yiladi. Arzon yo'li bo'lganligi uchun bepulga mana buni bitirdik. Bo'lmasa $100 knopka olish prosta mana sal boshqacharoq. Jentraga menimcha ne stoyitroq. Qolgan mashinalarga bo'lsa alohida knopkalar bo'ladi, turburchi, uni perejoyka qilib, besklyuchoy dostup qilib qo'yib berishimiz mumkin bo'ladi. Besklyuchoy dostupni nimasi yaxshi? Men o'zim kiy avtomobilni haydayman, juda ham qulay narsa. Kalit yoki bo'lmasa mana bunaqa metka deyiladi. Metkasi yoningizda bo'lsa kelasizlar. Shunday kelib, hamma narsa cho'nchigingizda bo'ladi. Prosta knopkani bitta bossangiz, mashina yopiladi, bitta bossangiz ochiladi. Xuddi shunaqa. Mashinadan tushgandan keyin yopib, bemalol tushib ketsangiz bo'ladi. Undan keyin bagajga ham mashina ochiq holatda bo'lgandagina ochiladigan knopka qo'yib berganmiz. Bu ham juda ham qulay narsa. Agar qo'lda narsa bo'lsa yoki nimadir bo'lsa, kelib knopkani bitta qo'lda bos bo'ldi. Shu bilan kifoya qiladi. Naroyga borib, salondan knopkani bosish shart emas bo'ladi. Mana yaxshi, suvga chidamli, rezinkali knopka ustunovka qilingan. Bu knopkani narxi $25 $30 sotiladi. Buni ulab, salonga tortib olib, Pandora'ni simiga ulab qo'yganmiz. Pandora'ni yana ham qulaylik narsa, qulaylik jihati shundaki, narxi 3300 000 so'm atrofida sotiladi. Faqat unda pager bo'lmaydi, lekin telefonga ulaydigan telematikasi bo'ladi. Pager o'rniga mana bunaqa tabletka yoki bo'lmasa metka deyiladi, shu narsasi bo'ladi. Bu narsa bilan ochsa yopsa bo'ladi, lekin mana bu telefon programmaga ulab hamma narsasini как положено ishlatsa bo'ladi. Mashinani yopamiz. Yopganimizdan keyin buni yopadigan knopkasini mana yopilgandan keyin mashina yopilganligini har doim mashinani holatini muntazam ravishda bilib tursangiz bo'ladi. Ochsangiz ochiladi. Endi jentrada knopkalar alohida emas, hamma knopkani 4 ta eshikning knopkasi bitta simga ulangan. Shuning uchun bittasi ochilsa 4 tasini ko'rsatadi. Ana Kanshilli yoki bo'lmasa Kanli mashinalarda Cobalt'dan boshlab, Cobalt, Tracker, Malibu, Equinox shunga o'xshagan hozirgi zamonaviy avtomobillarni hammasida Lexus, Prado, Land Cruiser hammasiga elektromobil BYD'ligi ham hammasiga alohida har bitta eshikni ko'rsatadi. Motor haroratini ko'rsatadi. Elektromobil bo'lsa avtomobilni quvvatini ko'rsatadi. I Cobalt'larda benzinni qancha qolganligini, nechchi foizligini ko'rsatadi. Salondagi haroratni, tashqaridagi haroratni va hayotdagi haroratni ham ko'rsatib turadigan narsa hisoblanadi. Juda qulay narsa. Hozir bitta programmadan yopamiz, ushlab turamiz, aylana to'ladi, mashina qulflandi. Yana ochadiganini bitta bosamiz, mashina ochiladi. Mashina ochildi. Xuddi shunaqa o'zi mana bunaqa holatda ishlatsa ham bo'ladi. Bundoq qilsa mana 4 ta yondagi narsa kirib turadi, o'rtani bitta bossa, qolgan funksiyalari chiqadi. Sirenani ovozi chiqadi va hokazo. Yana timer vaqtni ovozi chiqadi, ko'rinish chiqadi i bagaj ochish knopkasi ham shu yerda bo'ladi. Bitta bossa chiqib keladi. Ushlab turamiz, bagajimiz ochiladi. Xullas, bu signalizatsiya bilan avtomobilingizni butun dunyodan turib boshqarsangiz bo'ladi. Faqatgina svyaz aloqa bo'lsa bo'ldi, aloqa bo'lmagan taqdirda ham yaqinroq holatda Bluetooth orqali ishlatsangiz bo'ladi. Yana bu signalizatsiyani olgandan keyin qo'shimcha start stop olishingiz shart emas. O'zini miyasini start stop qilib ishlatsa bo'ladi. Bu mashinani ham xuddi shunaqa qilib ishlatganmiz. Men bu Gentra'ni o'ng taraf gitarasiga zadni tumankani simini o'zi bunda optrafara qo'yilgan, u narsa ishlamaganligi uchun, bu pustoy qolganligi uchun bitta bosamiz. Aksessuar yonadi. Hozir aksessuar yonadi. Yana bitta bosamiz, zajgani yonadi. Bitta bossak o'pshi o'chadi hamma narsa, lekin tormozni bosib, shu knopkani bitta qilsak, mashina o't oladi. Qali, cho'tkimi, mashinami? Xuddi boshqa mashinaga o'xshab, boshqa start stoplarga o'xshab, tormozni bosib o'chirishingiz shart emas. Shunchaki knopkani bitta qilasizlar,
maşina uçadı. Yani zarar kılmakçı basıyorlar. Bitti de tormozu bitti basasılar. Bitti basasılar. Ot aladı. Hullas maşina kakıştık. Kak balojinno. İşle vattı. Zarar bugünden ki mehme varı tarrı gaylanıp durarken. Yani. Zarar kılamızı. Ama bu çöyde hazır parrı payda avaladı. Aylanan. Ali. Zor mu? Parrı avarın ki onu uçadı. Men zavod bo'ldim degan xabarni bildirib turadi sizlarga. I bitta zo'r narsasi, agar buni hamma funksiyasi bilan o'rnatirsangiz, bunda GPS bo'ladi. Mashinangiz qayerga ketdi? Arrendator olgan juda ham qulay narsa. O'zi alohida GPS ham bo'ladi. Ular ham shu 100 dollar, 150 dollar atrofida bo'ladi. Lekin 3 million 300 ming so'mga butun boshli signalizatsiyani olib, GPS'ni ham shunaqa ko'rinmaydigan joyda, shunaqa yechilmaydigan joyga qilib o'rnatib qo'ysangiz, arrendaga chiqazib olsangiz ham Libboy, dünyanın libboy joyidan mashinani top kesilib bo'ladi, so'yilib o'lib ketib qolmasa. Shunaqa haqiqatda endi. Ha. I misol uchun mashinani qatti turganligini, qanaqa holatdaligini va shunaqa funksiyalari bor, mashinani zavod qilmasdan qo'ysa ham bo'ladi. Misol uchun shunaqa polajeniyalari bor, nastroykalari bor, kirib mashina umuman zavod bo'lmaydigan qilib qo'ysangiz bo'ladi. Start stopda ham, kalitda ham hech narsada zavod bo'lmay qoladi. Shunaqa zo'r ishlangan. Bu signalizatsiya asosan endi gentlerga qanchalik yarashadi bilmadim, kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Lekin asosan bu mana bunaqa Lexus, mana kechon ko'rsatib o'ring. Lexus Anti yerdagi raketa nomli Kia K5 mashinasi turibdi. BYD, Haval, G-Tour, hozirgi elektromobillarni hammasiga zo'r tushadigan narsa. Gentlerlarga ustunovka minimum 100 dollardan boshlanadi. Agar Bes kluchoy dostupla bagaj knopkalar qo'yilmasa, agar bagaj knopka kluchoy dostuplasiz, bes kluchoy dostuplasiz qilinadigan bo'lsa, kamida xizmat haqqini o'zi 150 dollar, ya'ni 1 million 800 ming so'm atrofida bo'ladi. Menimcha hamma narsa tushunarli, aniq tiniq bo'ldi. Narx-navolarni chiroyli tushuntirdik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Comfort Tuning jamoasi sizlarning xizmatingizda Pandora sistemasini chotga qilib sinovga qo'yadi. Salomat bo'linglar.